Yo do'stlar, qalaysiz? Bugun hayajon bo'lmoqdalar. Qalaysiz, yaxshimi, omadsizlarmi? Agar keyin o'tgan qismiga men yo'q edim. Albatta zombi apokalipsgami o'shanga yo'q edim. Lekin hozir akam meni uyimga kelyapti. Ha, bu meni uyim. Hozir men buni tanishtiraman. Albatta uyimni tanishtiraman. Bu meni archam. Juda chiroyli. Bu o'zi meni minoram. Bu o'zi ulug' bo'lgan narsam, albatta devor. Endi ichini ko'rsataman. Masalan, mana qarang. Pechkalar, arra bor, u arra choyda aylanibdi va qutiliga ochilmagan narsalar ham bor. Zo'r, yo'qolsa pastga tushib qon qazimiz, yo'qolsa xohlaganimizni qilamiz. Ha, akvarium ham bor. Juda ham yaxshi. Hamma narsa o'zim qo'yganman. Bugun akam keladi. Bugun akam keladi. O'zi ham uyimni ko'rmoqchi ekan. Asli akamdan to'raman, lekin akam bitta kameleon taqmoqchi edilar-da. Kameleon. Ko'ngilli videolar uchun, albatta sizlar uchun, obunachilar, sizlar uchun. Ha, mayli, akam tezroq kelsalar va studioni ko'rsataylik. Qani edi? Hali akam yo'q ekan. Ha, akajon kelyaptilar. Unda men tayyorgarlik ko'raman. Hozir, hozir menga nima kerak? Mana akamga izmutlar yoqadi. Akamga beraman izmutlarni ham. 5 tagina izmut. Ha. Xo'sh, akam. Akam yaqinmi? Bilmadim. Judayam yaqindir. Yo, ishingni, ay, yo'q. O'zlari kelasizlar. Men shu joyga kutib turaman. Ha. Vau. Akam to'g'ri aytibdi. Seydi qo'ysak ajoyib bo'lar ekan, ajoyib. Ha? Bana qo'yaychi. Bana qo'yaychi. Nima bo'ldi? Ha, mayli. Tiqilib qoldim. Hozir nimani ko'rdim? Onajon. Onajon. Bu nima? Yetib keldim ya. Aka. So'yda tur. Aka, siznikimi bu? Ha, meniki. Qocha-qochib turing. Vau. Ajoyib-ku. Bitta tiqilib qolgan mashina xolos. Oho. Yoqqa bosib qo'yadi. Xo'p aka, shuni ichib ko'rdingiz. Ichib ko'rdingiz. Akajon, sizga sovg'am bor. 40 millionda olgan. Onajon, nima shuncha boysizmi? Ha, juda boyman. Poshsho o'zi yaxshi-ku. Aka, akajon. Ha, nima? Men sizga izmir bor edi, men. Nima? Sovg'a. Voy, bechora bobish ukam, shuncha yashayapsanmi? Nima? Shuncha. Bobish uka? Mana, mana uni. Nima? Eslang. Ha, yetmadimi? Mayli. To'xta, to'xta, to'xta. Mana. Mana unaqa bor. To'xta. Voy, onajon. O'zingga bos, haydab, o'zingga bos. Voy, issiq ekan shuncha. Voh. Akajon, akajon. Ha, bir bobish bor-ku, shu joyga yashashni orzu qiladi, ha? Minolarni qarang, minolarni. Ana bayrog'im ham bor, archam ham bor. Territoriyalarni ega bo'lganman. Va uyim ham bor. Keling, keling, tanishtiraman uyimni. Ko'rsatchi. Keling. O, bobchdagi xolaga yasab, kechasiz, kechasiz. Aka. Bobchdagi akajon, xolaga akajon, yasabsanmi? Kechasiz. Yo'q, yo'q. O, bu nima? Paketda chiqmagan narsami? Ha, tegmang, tegmang, tegmang. Missing tele update. Nima degani? Update Ha, bu bu nima ekan? Maxsus joy. Keling. O, ajoyib. Bu xonaga nima bor? Hech narsa. Ha, kumush bor edi. Oho. Bu esa ikkita kavat. Siz kelasiz deb tayyorgarlik qo'ygan edim. Senga bitta sovg'am bor, unda yana bitta. Ha, qanaqa? Mana buni ol. Yo'lga bitta zombidan sotib oldim. O, rahmat. Yaramas. O 7 ta 64 ta izmitdan sotdi. Voy onajon, nima bo'ldi? Men bu zombini o'ldirdim. Chunki senga olkesim keldi 2 ta 64 izmitni. Mayli, Mayli. qancha? Oho, bitta kavat. Nima uchun? Siz uchun uyda. Men uchunmi? Ha, keling. Bu akvarium. Akvarium. He, manga 10da kattasi bor. Lekin menga bo'laveradi. Ikkita baliqcha bor, menga 40 ta baliq bor. Onajon, ma kishatyapsizmi? Kishatyapsizmi? Yo'q, men suv zombi bor, ularni boqaman. Qan balig'ini boqaman. Onajon. O, konxonani qaranglar. Mayli, akam gapirib ko'rsalar. Vau. Obojonlar, aytaymi, aytmaymi, ha? Bugun uylarni qurib, shu chegarani remont qilib, shu joyni remont qilish uchun akamni chaqirgan edim. Ha, mayli, aytaman. Aytaman. Hayret, uddala olasan. Nimani aytmoqsan? Akajon, shunchaki. Xo'sh. Akajon. Bitta gap aytmoqchi edim. Xo'sh. Aytaver, akangga so'zlasizmi? Bugun video qilishimdan maqsad Apaka olishimi? Men qolaman. Ha, albatta qolaman. Yo'q, apaka emas. Shunchaki, ana, meni videoyim shu joyni remont qilib, takoshtirib, hammasi joyli. Nima? To'xta, o'ylab ko'ringchi. Bu nima demoqchisan? Ana, biz taxlayapmiz, minolarni shunaqa, mana shunaqa minolarni taxlab, obunachilarga ko'rsatamiz, kelsa obunachilar bizni videomizni ko'rib taxlashadi. Manga nima seni obunachangda? To'xta. Sen qancha obunachang bor? 6 ta, siznikichi? 58 ta. Senga bu 58 ta uni sovg'a qilib yuboraman. Lekin bu vaziyatda emas. Men ketdim. Apakovchi bo'lsa chaqiraydi. Akajon. Qolmaysizmi? Yordam bermaysizmi videomga? O'ylab ko'ramchi. Opam g'am yo'q bola. Yo'q. Hay. Aka. Aka. Ukangga yo'q deya olaylikmi? Rahmat, rahmat akajon. Keling. Yomg'ir yog'yapti, keling. Ertaga borsangiz. Yo'q. Endi nima taxlasak? Ha, aytingchi. Men chegani remont qilib chiqaman. Sensa, yana bitta obchi minora tayyor. Xo'p, bo'ladi. Bajariladi. Menga ko'proq o'tin kerak. Keling. Narsani qayoqqa qo'yay? Amma yo'q. Sen narsang, meni narsalarim. Bu mening narsalarim. Menga ortiqcha narsa kerak. Yozib bo'ldingizmi? Nima? Yozib bo'ldingizmi? Yozib bo'ldim. Ha, rahmat, rahmat. Rahmat akajon. Endi sizni ham qilamiz. Kaskani o'zim bilaman. Xo'p, endi sandig'imizga nimalar bor? Xo'sh. Tosh bor ekan. Tosh nima edi deb? Bo'ldi. Shuni hozir. Bo'ldi, taxlashni boshlayman. Akajon, men ketdim. Ha, xayr. Ha. Senga bitta sovg'am bor. Nima? Kichikgina sovg'achi. Bu nima? Bu nima? Vau. Rahmat. Chalchi bo'lib ishlay. Qaysi? Ishlaychi. Bu nima u? Echkin, buyuk sog'doy echkinni uvasi. Qisqacha men bo'g'izni tortgan ovozi. Nima? Bo'g'izi tortgan ovozimi? Ha. Og'izi batta uva deb yuborgan. Mana uni uvani ovozi. Ha, mayli. Xo'sh, boshladikmi? Eng ko'p o'tin kerak, shuning uchun bu o'tinni chopib tashlaman. Mayli. Bu daraxt senga chiqadi deydimi? Ayo, siz qadrlisiz. Mayli. Akang bilan chunida bo'lish kerak. Ha, bo'lish kerak. Mayli. Boshladim. Xo'sh, menga beshtak mana kirdim. Yo'q, menga mana bu kerak, mana bu bo'ldi. Hech qayerga bo'ldi. Endi Qaysi joyga qilsam bo'lagan? Mana bu qulay ekan. Men sizga qo'yaman. Xo'sh, mana bu mana bunday taxlayapmiz. Chaqmoq uribdi-ku. Chaqmoq uraversin, lekin meni hech kim to'xtata olmaydi. Ha. Obunachilar, ana, masalan, zina. Zina taxlash uchun mana shunday bo'sh joyida qolmasligi kerak. Chunki xunuk. Mana shunday Muncha dog', muncha katta va nima deb boqqasan u dog'ini? Aytsam, nima qilib? Maxluqlarni haligi go'sht bilan oziqlangan. Oziq o'g'it qilgan. Ana, obunachilar. Manda vaqtsiz yo'q deb o'ylaydim. Yo, maxluqlarni o'g'itga solib tamom. Ha, ishlang. Voy. Zombingiz ham yuribdi, skelet ham yuribdi. Mashinangiz ajoyib ekan ekan. Qarang, obunachilar, shu joyini bittasi aytsa, zombilar mashinangga tegmaydimi? Yo'q, endi parvona qismatda. Qarang. Biz hozir biz eshitinglar. Obunachilar, eshitinglar. Hozir biz mana shunday chegara taqamiz mana. Sizlarga kerak bo'lib qoladi mana bular. Yo, men o'zim taqlayman, bu yerda qach. Ha? Bo'ri? Menga faqat tosh olib kelasan. Mayli. Men sizga tosh olib kelaman, hozir. Yaxshi. Ehtiyot bo'ling. Keyin yarimta ovchi minora qurishimiz kerak. Men onajon, himo bilan, Steve himo bilanmi hamma. Aya, fakel. Fakel kerak bo'lib qolar menga. Ha, Xudoga shukr, akam bor ekanda yuribman. Davrimni o'sirib. Xo'sh, menga tosh. Ha, fakel bor ekan menga. Bu yaxshi. Qaraymiz. Endi taxlashni boshladik. Akajon, omonsizmi? Omonman. Oybekami? Xo'sh, yaxshi ketyaptimi? Yaxshi. Yaxshi-da, Alloh. Ha, ya, siz qishloqda kamaliyot taxlayapsiz, ha? Ha. Xo'sh, yaxshimi? Ozgina bo'lib qoldi. Ha, ba'zi zitlar ko'chib kelmoqchimi yoki ko'chib kelmoqchi emasmi? Hozircha yo'q. Ko'rinsa nima? Yo'q, yo'q, voy. Kurochka pul bersa aniq xo'p deydi. Chunki ba'zi zitlar kurochka. Aya, bitta narsa. Siz kim meni otdi? Hozir ko'rsatib qo'yaman. Kim qasbega otding? Ha, senmi? Mashina tegsang o'ldimi lekin. Ha, akajon. Ha. Bitta gap. Siz borku Skrochka topshiraman, hayotni bilasan deb kurochni qo'liga bermoqchi edingiz. Bu rostmi? Avvalgi videomizga. Sizgami? Ha. Bu rostmi yoki yolg'onmi? Rost, rost. Men kurochka pul to'layman, sen buni videoga qaytarsan. Voy. Shuna qilmaysiz, bu hazil, ha? Ha, to'g'rimi bo'lishi? Hazil emas, hazil emas. Rostdan unga pul beraman. Men boyman. Yo'q, akam shunaqa qila olmaydi. Qila olsam qancha pul berasan? 64 ta izmurod. Yes. Men bergan pulni berasan. Bor pulni. O'zimniki qoladimi? Yo'q. Seni o'zingni olaman. Hazilsan. Puling keragi yo'q. Men boyman. Jinayam boyman. Bo'pti. Xo'p, akajon. Xo'p, yaxshi chiqyaptimi? Hozir men yoningizga boryapman. Jallod, ma. Bir-biringizni o'ldiringlar, yaxshi. Nima bo'ldi? Maxluqa mana izini etib bosdi. Ne? Izi bosdimi? Ha. Akajon, nima taqapsiz? Ovozini, ovozini aka nima taqabdilar? Mayli. Rejadan keyin ko'ramiz. Nima edi? Qo'l bo'slardan ko'ramiz. O, yaxshi. Akam yaxshi o'ylabdilar. Yaxshi. Mashinamga havas qilib yubordim-da. Yemaslar. Ma, Maxluqang bir tinch qo'ymay ekan. qanday yoqqa aka? Ya, Ha, keldi, keldi, keldi. Menga apavit bor. Ha, rahmat. Bor. Xo'p, akajon, mana tos. Tosni rahmat. Ay. Ha, o'zi ishini yopishni unutibman. Amma bittagina jonim qoldi. Ma ol. Ha? Meni davrimga gullab so'ra. Bu onajon nima? Piroq. Oh, O'zim pishirganman. Rahmat, mazali ekan. Xo'sh, nima taqyapsiz? Menga ayting. Yaxshi onasi. Bu ham ajoyib chiqyapti. Lekin mana bu ne to'g'ri ko'rinyapti, mayli. Ha, mayli. Aytasiz, xo'p. Taqangizni. Xo'p, uxlaymizmi? Yo'q, men uxlamasdan chiqaman. Xavf beradi-da. Shuni taqab bo'lay. Xo'p. Ha, mayli. Sizga yana to'sib qo'yib kelaman. Uch nayza. Vachach, vachach, vachach. Za. Onajon, bo'lma. Akajon, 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 akajon. Mana meni. Uchakazandalar. Mo'l oqsa. Qushmalaklar. Uxlab kelyapman. Akajon, Mo'l. qutqaring. Hey. Akajon. Qushmalaklardan qutqaring. Ah, mas'ulada qo'rqib turibsanmi? Bittasi apivit bor, yo'q qila olaman. Qani u bittasi? Mana u uchib yuribdi, ana eshikning Qani? oldiga. Qani Ana, u? ana chiqadigan ishimiz yana Ha. kelyapti. Man chidamayman. Uyimga yo'q edi-ku ular. Yo'q, ular seni tishlashmaydi. Nayza berasizmi? Nayza nima qilaylik? Ha, shunchaki o'ynab tegayim. Mayli, uxlaymiz. Qo'rqoq ukam. Bu videoga aniq, mening videomga aniq qolgan bo'layding. Qolgaydim-ku. To'g'ri, lekin mayli. Ha. Hozir sizga uchun yana to'sib tegib kelaman. Xo'p, kirika. Xo'sh, akajon, mashinangizni haydashga ketyapsizmi? Yo'q. Nima uchun? Yo'q. Buzg'unchi mashina-ku axir. Yo'q. Mayli. Hozir sizga nima kerak? Sesa, sesami? Nima? Sesa qum kerakmi? Ha, albatta bo'lar edi. Va timi ham, oz bo'lsa ham. Xo'p. Oppo, chiqma. Nima? Ko'pi bor ekan. Hozir sizga timi kerakmi? Mana, hozir sizga to's olib kelaman. Eshikni ochib qo'yay. Bo'ldi. Nima Tepini kerak? o'ldirdim. Mana tos. Vau, yoki mashinangiz zo'r ko'rinyapti. Siznikimi? Albatta meniki u. Uch, bir, ikkinchi marta aytsin, mana. Hozir temirdan olib kelaman. Xo'sh, temir. Temir qayerda edi? Ha, bor. Ha, mana. Qancha temir? Nima? Qancha temir? Temir. Qancha bo'lsa shuncha. Mayli, uni. Boshqa qotyapti. Mana akajon. Tashla. Keling. Yaxshi. Nima, pechka olib kelingmi? Kerak yo'q. Xo'sh. Qum olib kelaymi? Yo'q. Ha, albatta kerak bo'lib qoladi. Ha, rahmat, ha. Rahmat, berib. Mana qum olib kelaman. Meni kuting, xo'p. Voh, lekin suv moshin ajoyib. Yo'qol bo'ldi. Kim? Bu mashina tig'ib ketsa sandan ko'raman. Wait. Wait, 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 wait. Voh, birinchi marta shkeletni o'ldirdim. Qoyil, o kamol o'qan debdi. Mayli. Endi qum yig'ishni boshladik. Qayerga qum mayda? Ha, shu dengiz to'g'ri yursam dengiz chiqishi kerak. Ay, esim qolsin. Yashirin yo'lagim bor edi-ku. Bugun samoli kun. Akam nima taxlabdilar? Universitet. Kelsa men ham o'z mahoratimni ko'rsatishim kerak. Ya akamga uta olsam, jon ajoyib. Ha, sal qolsa basamga kamonni tiqaydi. Bobojonlar, nima taxlasak bo'lar ekan? Keyin ikkinchi minorami, ha? Ha, yo'q, minora bitta bo'ladi. Keling, cho'ligan quduq. Ay, yo'q, quduq dabdala. Unda, a, bo'ldi, bo'ldi. Bo'ldi, bo'ldi. Yo'q, yo'q, o'ylash kerak. Mayli. Birinchi qumni olib kelaylik, keyin o'ylaymiz. Qayerga chiqish yo'li bor edi? Yo'q, bu yoqqa emas. Ha. Pirog yeb qo'yish kerak. Juda mazali ekan pirog. Juda ham mazali. A, mana qum. Xo'sh. Mana qumni oldik. Yana ozgina qum kerak. Qancha qum kerak? Qancha qum kerak? Qum. 5 ta bo'lib beradi. 5 ta? 7 ta ekan. Aksa men kelyapman. Voy, lekin mayza juda ham chiroyli ekan. Kimda olgan ekan? Aya, aytdilar-ku. Lekin o'sha maxluqning egasi kuchli bo'lganda, a? Man endi Minecraftni boshladim, endi YouTube'imni yurg'izyapman. Akam esa allaqachon Minecraftni hukmdori, nima edi, pro bo'lib qoldilar-da. Lekin moshinga havasim keldi-da. Vau! Yomon havasim keldi. Cho'qlar ishlaydimikan? Ha, akajon? Akajon. Bitta temir tejab qoldi. Ma. Vau! Vau, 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 vau. Qo'yi, qo'yi. Zo'r, juda ajoyib. Tepaga chiqsim kerak. Ammang. Ammang, qum. Ya pishirib beraymi? Pishirib ber, pishirib ber, pishirib. Ha, bering, bering. Ha. Voy. Ha, kechasiz. Faqat menga xalaq beryapsan. Kechasi, kechasi. Kecha o'z mahlulotimni ko'rsataman, ha, sizdan keyin. Ha, ko'rsin keyin sen mahluloting qanchagacha bo'lar ekan. Xo'p. Bu pechka emas. Mana bu pechka. O'tin, ha, o'tin bor. Ko'pirlanmish kerak. Ha, mana. Bo'lsa pishibdi. 36 ta. Nima taxlasam bo'lar ekan? Xo'sh, akam o'ynaga poylaychi. Akam. Aha, akam taxlabdilar. Men bilaman bo'lajonlar. Men bilaman. Lekin nima taxlasak bo'lar ekan, ha? Nima, ha? Nima? Ha, bitta, bitta, yana bitta minora taxlaymiz. Lekin undan tig'idan, ammo hammani joyini ko'radigan va bezaklar taxlaydigan. Xo'sh, uni menga, ha, menga fakel bor. Uni yana dizayn narsa taxlayman. Xo'sh, menga kumush kerak. Kumush. Kumush qani? Xo'p. Men oldim. Endi maydaman buni. Mayda bo'ldik. Endi esa mustaka qilamiz. Chiroq, chiroq, chiroq. Bu nima? Bu man, yo'q. Mana buni, buni. Vau, juda joyda. Qo'l bilan olib bo'ladimi? Keyin olib bo'lar ekan. Xo'sh, mana bu yig'ib bo'ldim. Bitta 3 ta temir tejab qoldi. Keyin men o'zim daraxtlarni chopib, taxlab qo'yaman. Endi nima? Menga mana tuxumi kerak, uni olib kel. Ya ko'zi kerak menga. Xo'p, xo'p bo'ladi akam. Hozir olib kelaman. Mayli, ozgina o'tin ham yig'ib kelaman. Kelsam o'z mahoratimni ko'rsataman. Ha. Qani endi nima? Qayerga ketdi u? Hamma akam topib qo'shini narsa taxlayman. Taxlash uchun resurslar olaman. Akamdan keyin mani galim keladi. Mening galim keladi. Ha, bo'ladi. Ha, bu daraxtlar keladi. Ha, bezakni ham qo'yasizmi? Ha? Akajon? Ha? Bezakni ham qo'yasizmi? Ha, sizga keragi yo'q. Bo'ladi. Daraxtni chopib olsam bo'ldi. O'zim akamga xalaq beryapti mashinalarga. Xo'sh, ham chopib olsam bo'ldi. Ozgina yetarmikan? Bo'ldi. Mana bu daraxtni chopib olsam. Hay, salom og'ayni. Qalaysan, yaxshisanmi? Minolar taxlashga san yordam berasanmi, ha? Ha, nima deding? Akam kelgan, minolar taxlashga yordam berasanmi? Oyim bermaymi? Yo'q. U haqqini to'lamagan. Ha, u boy. Bilaman boyni. Boylar hammasi ko'rsoqda bo'ladi. Ha, to'g'ri, nima sotasiz? Ko'raychi. Baliq sotar ekansiz. Ha, baliq sotaman. Muz sotar ekansiz. Muz sotaman. Ko'chat, ha. Ko'chat. 1, 2, 3. Nima uchun ko'chatimni olding? To'g'ri, to'g'ri. Yana bitta menga baliq kerak edi. Rahmat. Mayli, xo'sh. Men boy bo'lib ekan bitta. Xohlagan narsa. O, akam edimi degan edi. Kel. Qanasan? Tayyor, endi men tasqaga chiqishim kerak. Bu yoqqa qochdim. Hamma. Ha, assalomu alaykum. Yaxshisizmi? Yaxshi. Topdingmi? Nima topdim? Nima bo'ladi? Endi menimi? Ha. Qochib ketdi. Bilaydim seni nasiyaga. Oho. Hazrasdan. Ba'zida qo'lim qiysiq odatim ham bu edi. Ah, endi. Qanasan? Endi men sizga ko'zini olib beraman. Qanasan? Tepaga. Ah, kel. Ma. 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 Akajon ko'z tushmadi. Mayli, o'zing kel. Bo'ladimi? Oho. Kechasi bo'lyapti. Keling, uxlaylik. Yo'q, meni himoya qildi. Xo'p, bo'ladi. Bo'ladi. Nima bo'lyapti o'zi? Bitta zombi. Bo'ldi. Akajon, yotib uxlaylik, keyin sen taxlagan narsangizni ko'raman. Ha? Opajolar, men kerakli resurslarni olishim kerak. Yapti, menga tosh kerak, tosh. Hozir siz uxlamang, men hozir kelaman, xo'p? Uxlaydi. Menga taxta bor ekan. Men bilmas edim. Vertak bor ekan menga. Xo'sh, bu akamning narsalari. Belam. Xo'sh, Menga tosh kerak. Ha, siz ishlab nima edi? Uxlab turing, men hozir. Menga tosh kerak. Julita, Alita, Alita, Julita. Bo'ladi. Pas. Pas, pas, pas. Hammasi yaxshi. Yaxshimi, xo'p, tuzukmizmi? Nima bo'ldi? Hech narsa. Siz hozir men ko'raman. Hozir. Ya, savdo sotiqchi. Akam shaharda do'konga tushib kelay. Suv sotar ekansiz. Yana nima sotasan? O! Menga bu izmutda ber. Nima? Izmut. Qani? Kim bu qolin izmut? To'rtta akangga beribdi. Ha, keling, keling, keling. Pastgaman. Menga ber. Ha, hozir. Rahmat. To'rtta desam, 54 ta berib yubording. Haqiqiy ukasan. Rahmat, rahmat. Yo, u sotmasa uni kallasini uzib tashlayman. Aya, hazil zapsan? Ha, hazil albatta, hazil. Bu ham zetil-ku. To'g'ri, zetil. Sat. Ko'proq, ko'proq. Boshqa sotmadi, mayli. Kelsa mening navbatim keladi. Tezroq. Bo'ldi. Men bo'laman. Xo'p, mayli. Xo'sh, uyladim. Xo'p, akamni narsani ko'rmoqchiman. Mayli, boshladik. Xo'p, mayli. Xo'sh. Yemaz qo'y. Ha, qalaysiz, yaxshimi? Nima qilyapsiz? Ishing bo'lmasin. Ha, men hali tayyor emas, ha? Umuman tayyor. Ha, mayli. Menga bitta joyga qasib turishim kerak akamni. Ko'zini yiroqda. Xo'sh, men unga qasiyman. Ko'proq olaman, ko'proq. Bo'ldi. Boshimga yomon ko'rinadi. Vau, balonlar katta-katta ekan, lekin balonlar katta-katta ekan. Vau. O, mana shunday ko'rinar ekanda. Vau. Motorli alqadami lekin. Hamma akam ko'rmabdilar. Vau, mashina. Vau. Vau. Ay, nima bo'lyapti? Hech narsa. Hech narsa. Tegma. O'zi aka, o'zi. Vau, endi toshlarni eritib beton qilishim kerak. O, sesa tayyor. Ha, akajon, sesa tayyor. Sesa tayyormi? Hozir olib kelasan. Mana, sesa. O'zimga qo'llaman. Mana. Ko'p. Yaxshi. Xo'sh, shu joyni tozalab olishimiz kerak. Keyin shu joyni toza olamiz. Ha, tozalaymiz. Tozalaymiz. Tozalaymiz va zo'r bo'ladi. Moviy gullar boshqa joyga boradi. O, tuxum yutdi. Shu joyga tushayapti. Moviy gulni yaxshi ko'raman, chunki moviy bo'lgani uchun. Judayam zo'r. Bitta tovug'im bor. Salom. Lekin hali uni ismini ham qo'ymaganman. Obojani, uni ismi Joni ism qo'yaman. Ha, tovuq Joni. Hey Joni. Bugun boshlab bu meniksan. Qalay deb. Mana, qarasan. Qani, qayerga ketdi? Yana qochib ketdi. Qani, akajon. Voy. Sayohatchi ham ketdi-ku. Mayli. Tomosha qilmoqchi edi. Xo'sh, betonlarni qizirdimi? Ko'rachi, u qizibdi, lekin taxta qolmabdi. Mayli, boshqasini qo'yaman. Boshqa pechkaga qo'yaman. Xo'sh, qizib tursin. Meni kesaman betonlarni. Xo'sh, qarang, bumi? Yo'q, bu qaysi edi beton? Bu? Mana ekan. Bitta, ya'ni ko'proq kerak. Mayli. Xo'sh. Bu mayli. Minalarni tanishtirsam. Bu avvalgi qurilgan minoram. Bu yaxshi chiqqan. Ana. Istasangiz ko'chaga ham ko'rishingiz mumkin. Va bag'ni qilmasini qarang. Bu loy qayerdan kelganini men bilmayman. Va, bu bo'lsa vertak. Lekin seyda qo'yganim uchun pisama bo'lmabdi. O, juda ajoyib qurilgan. O, yaxshi. Ammo o'zi tabiatni ko'rsangiz ham bo'ladi. Ha, uzoq qolsa bilmadim. Nima ko'rinadi? Bo'ldi, tayyor. Uni ko'rishing mumkin. Qas. Lekin uxlaysin, uxlashimiz kerak. Uxlaymiz. Xo'p, xo'p. Xo'p, uxlayman. Kelsa meni yabatim keladi. Ovqat qanday? Mayli, ya zo'rni ko'shga hozircha yeyman. Qora to'q bo'lib o'ynasi juda ham yaxshi. Juda ham yaxshi. Hop, olg'a. Mana-ku. Vau. Juda ham ajoyib ekan. Juda ham ajoyib chiqdi, bo'rjolar, juda ham ajoyib. Mana. Qanday qurilgani esingizga esingizga chiqmasin. Vau, juda ham ajoyib chiqibdi. Garchi ichidan kirib chiqaychi. Vau. Bu nima, oltinlarmi? Oltinmi? Yo'q. Bu nima? Tepadagi oltinmi? Yo'q. Bu nur chiquvchi bloklar. Vau, ajoyib. Bu nima? Bu nima? O'tirishing uchun kerak. Mayli. Juda ajoyib. Yo'q, kamonchilik qilamizmi? Qoyil. Pastgachi, pastga. Pastga. Qiziqib ketyapman. Narsa bor. Mana. Daraxt. Daraxt bu yoqqa katta bo'lmaydi-ku. Qara, qara. Ochaman. Vau, qoyil. Yaxshi, qulayliklar yaxshi. Va sandiq. Ha. Xo'sh. Vertak. Ustaxonami bu? Ha. Qoyil. Yaxshi. Vau. Bu mening aqlim. Men dohiyligim va shunaqa narsalar. Qaytadan ayting. Meni aqligim va dohiyligim. Vau, endi man taxlayman. Hozir seni obchi minorangni qaysi joyga? Bu loyni olib tashlaysan, bu devorni tekis qilasan va obchi minorani qur. Xo'p bo'ladi. Ungacha sening chegarangni remontga sarflayman. Xo'p. Akam menga ko'p vaqt berdilar. Juda ham yaxshi. Menga o'zim kerak narsalar, lekin menga raport kerak. Raportka bor ekan. Raportka? Raportka deyapsanmi? Ha, raportka kerak edi. Raportka sizga bormi? Menga so'raydi. Sizga bormi? Olmos narsalar bor. Sizga olmos narsalar bor-ku. Yo'q, so'raydi aka. Ha? Ma, qaytib bermasang ham mayli. Rahmat. Men so'nggi uyimga to'lib turibdi. Vau, tuz qovilib ketyapti. Qo'yib. Hamma rejani tez tugashini ham aytib turibdi. Yaxshi. Boshlayman. Aya, aytgancha, akajon. Siz borku qulochini qo'liga bilmaysizmi? Albatta bilaman jonim. Qachon? Sen bu saviyada kuchli bo'lishingni xohlayman. Ha, kuchli bo'lishini xohlaysiz, ha? Ha, hammani yutishingni xohlayman. Bilmadim. Bilmadim. Yo, qapashib qolamiz. Ha, bil. Toshlar o'zimga ham kerak. Xo'sh. Loylarni olishim kerak. Tozalashim kerak shu joylarni va o'z kasbimni ko'rsatishim kerak. Qobiliyatimni. Oddiy toshni olay. Xo'sh. Hop. Böyle qol. Yaxshi. Olsa bo'ladi. Ha, sizga olmos kerak topamanmi? Bormi? Sizga bordi? Yo, yo'qmi? Bor albatta. Ha? Rostdan? Lekin olmos kerakni kam taxlayman. Lekin ishlatib turishingga kerak qoladi. Yaxshi. Va bitta moviy gulni ham uzib olib ketaman. Xo'p, mayli. Sizga nima uchun kerak? Menga kerak qoladi. No. Rahmat. Tuxumni. Tuxum qayerga keldi? Bu, voy. Lekin mazali edi. Akam taxlatdilar. O'z qobiliyatimni ko'rsatishim kerak. Mayda qilib yuboribman-ku hamma joyga. Mayda. Shu joy olaman. Böyle. Endi. Endi taxa olishim mumkin. Taxta kerak. Mana loy kerak emas. Kerak emas. Kerak emas, kerak emas, kerak emas. Kerak emas. Yaxshi. Bo'ldi. Endi akajon men taxlasimni ko'ring. Boshladim. Ko'ramchi. Yaxshilab qarang, obunajonlar, sizga kerak bo'lib qoladi. Qarang. Hop, hop. Mana o'tyapsizmi? Yo'q, tovuq o'tyapman. Maqi Johnny, Johnny. Johnny! Johnnyni o'ldirdingiz. Sen tez taxla. Yangi tovuq sovg'a qilaman. Johnny edi. Endi buni unutolmayman. Jonimni unutolmayman, Johnnyni. Siz shuni yaxshi tovuq edi. Yaxshi tovuq edi. Sizga nima qildi? Menga yomon ko'zlab qaradi. Shuning uchun uni o'ldirdim. Ey tovuqqa shunaqa kutsa bo'ladi ekan. Ha, mayli. Shkoda akang bor. Tovuq talagi bo'ladimi yo akangni talagi bo'ladimi? Akam talagi bo'ladim. Albatta. Xo'p, akasan sizga zo'r narsa taxlab beraman. Ha, men ungacha men sayohat qilib kelaman. Sen ungacha taxla. Xo'p. Ha, ketdi. Jetil men borasanmi? Kel, kela qol. Sen yaxshigina soqqa beraman. Yo'qmi? Mayli o'zing. Xo'p, tezroq taxlashim kerak. To'skam. Sizga yordam bersangiz bo'ladimi? Yo'q. Hop, mana. O'qiyga bosgan. Hop. Hop, akam sayohatga ketdilar. Akamni olib tashlaymiz. Hop. Men o'dilayman. O'dilayman. Men o'dila olaman. Hop. Endi meni yabatim keldi. Endi men taxla olaman. Bo'ldi. Endi meni taxlasa, o'lmay. Oh, xudoga shukr, o'lmadim. O'zim kaklas. Endi men ovqatimni olib, endi fakir taxlayman. Fakir. Xo'sh, fakirga mana qol. Mana ko'mir. Bo'ldi. Endi men hammasini taxtaga aylantirdim. Ba'zilari qoladi. Men ularni hammasini taxtaga aylantirib qo'yaman. Bo'ldi. Endi biz taqani. Nechta? Bo'ldi. Sabır. Xo'sh, fakir. Ha, kisham. Mana birinchi etaj. Birinchi etajga как раз oyna kerak. Xo'sh, oyna mana. O'zimni o'rniga olaman. Bo'ldi. Bo'ldi. Boshqa qotyapti-ku. Nima bo'lsa kerak. Mana. O, yomon qotyapti. Nima bo'ldi sizga? Hasi. Hasi mana. Xo'sh, bitta bosaman. To'xta, to'xta. Qanaqa edim, ha? Xo'sh. Qanaqa qilgan edim? Mana buni bo'ldi, ishladim mana shuni. Mana shuni. Ha, bo'ldi, ishladim. Taxladim. Taxlayapman. Man hali man noob emasman. Noob emasman. Man aqliman. Ha. Man aqliman. Man aqliman. Bo'ldi. Chiqdik. Endi oy, yo'qol. Tushunmadim, sen kimsan? Ha, ketdi. Shu joyni balandroq qilmasam bo'lmaydi. Bu tushunmadim. Oh! O'laydi man. Yana zombi. Kelmaydigan qilaman-ku. Kelmaydigan. Xo'p, uzoq fakrdan qo'yib, maxluq spam bo'lmasin. Yaramsizlar. Xo'p, endi ijodimni qilaman. Endi nima bo'ladi? Mayli, bo'lsin. Tamam. Kalinizlar. Mana bu kerak emas deb hisoblaymiz. Hop. Mana kerak emas. Bok. Mana bunga kerak. Bor ekan. Janosan, janosan. Nima bo'ldi? Nima bo'ldi? Yonmaslar. Nima bo'ldi? Meni mashinamni buzib tashlashdi. Ah, nima bo'ldi? Qayt, qaytanasan. Nima bo'ldi? Nima desam, asoslaki mashinamni buzib tashlashdi bu maxluqlar. Nima bo'ldi? Men mashina bilan sayr vaqtida maxluqlar meni mashinamni yo'q qilib bosdi. Ozgina temir bormi? Temir? Ma, ichkarida olsangiz bo'ladi, ishlatsangiz ham bo'ladi. Men ketdim. Men ularga shoqqa qilaman. Xo'p, mayli. Men ungacha ishimni qilaman. Hozir bitta yotib qolaylik, ha? Yo'q, ishla. Mayli. Mayli. Ovqatimni olay. Qayerda do'konxona mana. Hour later. Bo'ldi. Qizim kerak. Ha. Oyna mana. Oyna. Oho. Ha, shu joy portlab. Yana skip. Aha. Yana emas. Siz hamma qo'liga narsa nima? Buni boshida qilishim kerak. Buni uxlaymiz. Hozir. Buni uxlaymiz. Jonim tegib ketdi. Tuvaliga minamiz kerak. Qayerda uxlaymiz deyapman. Hozir, hozir, mana. Kelyapman. Mana, mana. Hop, ana bo'ldi. Huh. Ha, bugun odamlar menga mashina olib kelish kerak. Mashina? Telefon qilib pulini to'lab qo'ygan. Yordam kerakmi? Kerak yo'q. Mayli. Xo'sh, mana bu loydan olib ketdik. Akam kambag'al biladi. Hop, hop. Bo'ldi, hammasi yaxshi. Fakirlar. Qo'ling ko'rinadi. Ya, kaskasi bilan buyuk bosibdi. Nazo, nima? Uni olgan vaqtda qancha battiga Vau. Yangi mashina. 6ta jonni yedib qo'yishdi nomadlar. Vau. Mana olib keldim. O'zimni yangi mashinami? Ha, paketda chiqqan. Lekin paketda chiqqanini ham buzib qo'yishdi nomad. Ha, mayli, mayli. Ah, o'lib qoldim. Mensiz. Qabatda bo'lib qolgansan deb. Hali o'lmasam jimgina o'tavermayman. Mol olib ketsanmi? A, senga bitta narsa sovg'a qilmoqchiman. Ha? Bu nima? Ha, Mening kaskam keragi yo'q. Rahmat. Mashina, ha, senga o'sha mashina taxlab, jo'natma qilib beraymi? Ha, zo'r bo'laydi. Minnatdor bo'laydim. Kichik nima qulaygina bo'lsa bo'ldi. Kichikgina. Va yengilgina mashincha bo'lsa bo'ldi. A, yengilgina. Ha. Men ikkita beshtak. Hozir topib qo'yaman. Buni olib tashlaymiz. Yo'qol, yo'qol. Gapni ulab olamiz. Qosim qancha? Kamroq ekan. Nima taxlasam bunday ekan, ha? Nima taxlasam? Oho. Nima taxlasam bunday ekan? O'yla, o'yla, o'yla. Ah, bo'ldi, shundayli. Menga zina kerak. Zina. Hop. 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 Tezroq. Nima bo'ldi? Hop. Opajonlar video ham chizib ketdi. Mana bu. Tezroq. Tezroq bo'lishga harakat qilaman. narsani olamiz. Hozir bolta menga kerak. Menga kerak. Hop, hop, hop. Hop, hop, hop. Hop, hop, hop. Beton kerak menga, beton. Beton bor ekan. Bu alalab kelaman. Ozgina fakir yetishmabdi. Ha, eshik ham qo'yib kelaman. Endi matoni qilib Aka nima qilyaptilar? Ma, telefon qilyaptilarmi? Xo'sh, qo'yaman. Alaklarni Ay, sariq bormi? Ha, sariq. Sariq ko'chaga bor, qo'y. Va sariq gul ham bor. Sariq gul ham bor ko'chaga. Menga albatta kerak. Hammasi bor. Ha? Qo'y. Xo'p, man nima taqmasam, esim chiqib qoldi. Ay, eshik. Qora qo'yni juni ham kerak. Qora qo'yni juni? Mana, mana. Bittami? Mana. Hozir videoni stop qilib tur. Xo'p, bo'ladi. Men ungacha taxlab oborjanlar, men ungacha asl, men ungacha taxlab bo'lgan bo'laman. Asl, taxlasin. Shuncha qimmatmi? Ha? A'zosini topolmadingmi? Topding? Qarg'alangda. Aytmaysan? Hamma olib kel, nima qilsan olib kel. Tezroq. Ha. Ukagina. Ayapay. O'zing nima taxlayapsan? Minora. Minorami? Men uni qo'ziqorin deb o'ylabman. Kasitmang. Hozir. Noto'g'ri. Hamma noto'g'ri shunda. Ha, mayli. Xo'sh, siz sizning Ha, xo'sh, nima? Men o'ylab ko'rdim. Hozir siz nima uchun telefon qildingiz? Ha, senga bitta sovg'a olib keldim. Sovg'ami? Olib kelyapti. Menga sovg'alar yoqadi. Ha. O, endi tandir go'shtiga ekanman-da. Hop, ana. Endi kutamiz pishguncha. Mazali go'sht bo'ladi. Qanaqa go'sht? Mol go'shti. Ha, bo'ldi. Juli mol, juli va juni osib turgan mol go'shti yanada shirin bo'ladi. Yo'q. Chunki uni go'shtning quvvati ancha ko'p. Asli uni ertaga olib kelsak. Yaxshi. Bo'ldi, yedim. Oh, mazza. Qo'yni o'ldirsa maylimi? Uni men faqat joni tek edi. Siz. Hamma tovuq o'rniga qo'y sovg'a qilaman. Mayli. O'sa qora qo'y bo'ladi. Mayli. Hammasi joyida. Bo'ldingmi? Astag'firullah. Hali bezak berilgani yo'q. Ozgina taxta. Asma taxtaga bo'lib keling. Ya sizga taxta bormi? Ha? Akajon? Qoldi. Taxtaga yo'q keling. Sog'. Tezroq bo'l, tezroq. Sungam, sinasan tezroq bo'l. Oh, hech kim yo'q. Tezroq bo'l. Buni sog' qolsa sinib qo'yadi. Nima bo'ldi? Uxlab qolibman. Mayli, ukamni hosiljonim tayyorlay. Buni yaxshi. Shu joyga tursin. Xo'sh, beshtagini qayerga qo'ysam bilmaydi. Xunuk bo'lmadi. Hosiljonim. Bor. Olti. Hop. Endi tezroq. Mana. Hop. Yap. Endi 2 soat cho'ziladi. Mashina. Chiroqlar o'z-o'zida ishlayapti, yaxshi. Mana, hop. Endi O, mehmon keldi. Menga albatta go'sht kelib qoldi. Xo'sh. Voy, uncha kuydi emas. Ha, mayli. Mazali go'sht pishmoqda. Oxirgi bezak. Mazali ovqat, mazali ovqat, mazali ovqat, mazali go'sht juda pishiq, go'sht, go'sht. Agar 2 soat bera olsa, uni bera olasizmi? Nima? Ya'ni 2 soat berasizmi vaqt? Ertagacha vaqt. Sovg'a keladi. U ana. Nega boraman? Hayit. Ukajon, mana o'z qo'limga pishirgan, o'z qo'limda pishirgan shashlikni ol. Oh. Rahmat. Mazali ekan. Mazali. Yaxshi ekan. Qana qishloq va ham baribir ham qishloqcha bo'ladi. Sen qachon qo'yding? Va chiroyli. Ukam, baribir ham bopishsanda. Nima uchun? Nima bo'ladi? Yaxshi. Ko'pgina taxtam bor edi-ku. Nimalarni qo'yib keldim? Man hozir taxlasim kerak. Xo'sh. Kırpır kelmasa bo'ldi. Oh. Oh, bolajonlar, akamga albatta isbotlayman noob emasligimni. Yo'q. Appa. Nima bo'ldi? Kırpır. Anka qotyapti. Voy, meni mashinamga emas-ku. Ha, shunaqa bu. Joni. Yoqqa qo'yay. Mashina tagiga o'tasan. Xo'p. Himoya qilasizmi mani? Ha? Mensa batvoqlar. Yaxshi bilaydimi? Mayli. Ha, maqsadni unutmaymiz. Ha, maqsadni unutmaymiz, bolajonim. Bu nima? Kerak emas. Mana bu kerak. Tushunmadim. Bitta eshik qo'yildimi? Olamjon. Yaxshi. Ajoyib. Olib kelishim kerak. Olamjon. Cho'chqa boqar ekansan qani. Man cho'chqa boqmayman. Unda bo'lsa otib tashlasim kerak. Ikkita cho'chqa. Voy onajon, cho'chqalar qayerga, qayerdan kelyapti? Ma, nahotki ko'payib teshilgan bo'lsa? Akajon. Akajon. Bu cho'chqa go'shtidan halol. Nima bo'ldi? Keling akajon, endi ko'rsataman. Keling, sizdek zo'r emas u, lekin kirsa, kiring, kiring. O, rahmat. Yam bu puling ketsin keldi. Arzongina mashina topdim. Seni pulingga yarasha. Ha, rahmat. Qisqacha senga o'zingga pulingni sotdim. Xo'sh, ko'ramchi. Yaxshimi? Hozir ko'ramiz. Chiqolaylik. Xo'sh, xo'sh, xo'sh. Yaxshimi? Bir tomon shunaqa, bir tomon shunaqa. Yaxshi. Yaxshi joy ekan, yaxshi ko'ryapti. Yaxshimi? Va bu Atiqa tog'ni ko'rish mumkin ekan. Qarang, yaxshimi? Bo'laveradi. Yaxshi. Oh, zo'rg'a oldim. Birinchi martaga yomon emas. Opa. Birinchi martaga? Mayli. Ertaga bo'ldi. Endi manmayu. Man bilan? Ha, top. Sen manmayu. Ho. Mashinaga o'taman. Voy onajon, nima qildingiz? Voy onajon. Kel otimga. Ma? Otimga yo'q. Hop. Ichib qo'ygan esimni qilay. Hop, aka qayerda? Akajon, vau. Bu nima? Bu mangami? Ha, senga. Vau. Would like to take notes while I take tokes of the marijuana smoke. Oh, you wanna choke? Gun smoke, gun smoke. Zo'rku. Mavol. Kichkina, yaxshigina. Mavol. Oh, rahmat. Rahmat. Qalay ko'rindi? Obojalar, va endi manga Kramchi, o'tachi, endi o'ta. endi manga mashina bor. O'ta. Ha? O'ta. Rahmat, keling, o'tiring. Qaraysiz? Ochiq. Zimi? Ha, haydachi va kramchi. Oya. O'z uyingga hayda. Asim ham hayda hayday olyapman. Yaxshi. Asim. Voy Ha. to'xta. Ha, ha. Yaxshimi? Nima joyi yo'q. Endi mashina qo'yadi, kurash taxlasak bo'ldi, tamom. Gaz taqaymizmi? Lekin bu keyingi qismlarda. Ha, men kuloch keladigan kundami? Ha. Bu uyingda endi kuloch bo'lmaydi. O, kuloch kelmaymi? Kulochga ozgina gaplar bor. Ozgina pulli muammolar bor. Shuning uchun pulli muammolarni hal qilaman va aniq yo keladi yo kelmaydi. Ha, mayli. Lekin meniki yaxshi. Lekin sizniki kattagina. Ha, mayli. Judayam Xayr, ajoyib. xayr, Ha, xayr. keling, uzoq qilib meni olib qanaqa ko'rinar ekan? Keling. Voy, taqriban tirisini oldingizmi? Ha. Mana, qarang, yaxshimi? Yaxshi. Mayli, men ketdim. To'xtang, xayrlasaylik. Mayli. As. Obonachilar, as. Obonachilar, bugun Oybek Gami bilan video bo'ldi. Yoqqan bo'lsa judayam yaxshi. Xo'p, charchamang, omon bo'ling va ko'rishguncha sog' bo'ling. Sog' bo'ling. Keyingi Xayr. ko'rsatuvga Kuloch meni olib ketadi. Va mening sayohatim endi boshlanadi. Ha. Voy, Xayr, menga qara. ha, gapir. Ma, akangni xayr qilib ketmaysan? Ha, yo'q. Akajon xayr. Xayr. Og'ichku mana. Ha. So'nggi martami? Ha. Voy, balon devorni buzmasin. Voy, akajon sog' bo'ling. Sog' bo'l. Sog' bo'ling. Qanisiz? Oyim ketib qoldi. Ha, mayli. Ha, mashinaman. Obonachilar, endi videomizni tugatsak ham bo'laveradi. Xo'p, sog' bo'ling. Akam bilan yangi mashina oldik, ha. Judayam yaxshi bo'ldi. Xo'p, sog' bo'linglar. Sog' bo'linglar. Va omon bo'linglar.